Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari, bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar, YouTube ishqozlari va chorva ishqozlari. Mana bugun haftaning chorshanba kuni 15-iyul. Bugun biz Farg'ona viloyati Qo'qon shahridamiz. Bugungi video syomkamiz dehqon akamizdan sotiladigan qo'ylar haqida bo'ladi. Hisori qo'ylarimiz va jaydari qo'ylar ham bor ekan. Asosan bir 3 ta, 4 ta hisori qo'ylarimiz bor ekan. Egizak tug'ilgandan va bittadan tug'ilgan mana hisori qo'ylarimiz. Jonivorlar charsagan. Şu haqida bo'ladi. Videolarimizda kamchilik xatolari bo'lsa, uzr so'raymiz. Yoqsa like bosib, subscribe kommentariyada qoldiring va kanalimizga yangi mehmonlar bo'lsa, videoyimizni kuzatib borayotgan bo'lsangiz, ekraningiz o'ng tomonida, pastki tarafida qizil podpisatsiya tugmasi bor. O'shani bir marta bossangiz, bizga obuna bo'lasiz. Va biz kirgizib borayotgan videolarni har doim birinchilardan bo'lib ko'rishga muvaffaq bo'lasiz. Qani bizdan yiroqlashmang, biz boshlaring. Qo'ylarimiz juda ham charsagan jonivorlar. Hurmatli obunachilar, mana video syomkamizni boshladik. Bu hammani sotib olasizmi? Kelishilib qolsa, ishqovoz bo'lsa mana haqiqiy dehqon ekan, hech qanaqa olib sotar emas, hech nima emas. Faqat o'sha bizni kanalimizni videolarni ko'rib borishgan, o'shanga telefon qilishgandi, mana keldik. Mana u olasi o'sha hisorlarga chatishgan ekan. Bu ham o'sha nasldor qo'ygan juda katta ekan, faqat toza hisor emas. Birinchi tug'ish hammasi? Hammasi birinchi tug'ish ekan. O'sha olani oldiga o'sha hisorat kattasi. O bittadan tug'adi. Kim o'shani narigi tarafida turgan mana, ana shu. Mana qo'shqalarning oldiga bordi. Mana shunisi egizchilar ekan mana shu egizak tug'aga bastiyanni. Oldidan ketgan mana hisorimiz. Kataydi ochib qamab qo'yib olgan ichiga kirsin. Olish iloji bo'lmayapti. Mana bu yerda hisorga chashgan qo'shqalarimiz ham bor ekan mana qo'zlarimiz. Yoshiga yetib o'tgan 10 oylik qo'zlarimiz ham bor ekan. Agar ishqovozi bo'lsa, xudo xolasa nomerlarini aytib ketamiz, aloqaga chiqib olasiz. Mana bu bolasi ekan mana. Bolasi qo'chqarim buni. Birinchi tug'ish ekan mana. Qo'ydi qarang kattaligi jonivor. Mana chetdan olaylik yaxshiroq bo'ladi endi. Qo'ylarimiz juda charsagan bular, hech nima yaylovda yurmagan qo'ylar ekan. Mana. Mana mana shunisi hisor ekan mana. Ikkinchida turgani. Narx qanaqa endi buni aka? Hisoringizda. Kelishaveramiz. Endi boshlang'ich narxini aytib qo'ysangiz, hamma telefon qila olmaydi, narxiga to'g'ri kelgan telefon qiladi. Olasiz qancha shu ena bolani qancha berasiz olani? Endi kelishamizda. Siz boshlang'ich narxini aytsangiz, keyingi ag'ini o'zlari nima qilishaveradi. Bozorlar narxni ko'rdingizmi axir? Mana hurmatli obunachilar, mana shu hisori bitta, mana ikkinchisi mana bu ekan. Hammasi o'zi hisorga chatishgan ekan, mana shu bittasi toza ekan. Bitta joyda turmayapti qo'ylarimiz. Quloqlari butun hammasini. Bu qo'zlarni olganmiz-ya, bolalarimi shularda? Bolalari, bularning enalarini nima semirib ketgan suv yubordi. Enalarini-ya? Enalari semirib ketgan sotilgan ekan. 10 oylik o'sha yoshidan o'tgan qo'zlar bular. Qo'chqara bular kelasi ham, ha? Qo'chqara. Nima yeydi bular endi bitta? Nima beryapsiz hozir hammasiga? Makka, ozgina ozgina bug'doy. Quruq berasizmi? Yo'q, qaynatib beraman. Qaynatib berasizmi? Sho'lqa. Mana shu mana o't quritib beramiz. Mana shu o't qirqib berasan. Mana pichan qilib qo'yishdi, mana shuni quritib chop-chop beriladi ekan mana nimalarda. Mana daskalarimizni qo'yib qo'ydim. Daskani chop-chopib makka, bug'doy va qaynatib turib keyin beriladi. Ha, qaynatib ikki mahal beraman. Ikki mahal. Mana mana shunisi hisori mana sotiladigan. Narxini ayting endi bularni. Hamma gap narxida aka. Mana shuni hisorisini 2 yarim atrofida beraveraman. İki ya, kemi var, iki yarım kemi var mı? Açıp çok utuban bir oranım, dehkoncu. Dehkoncu, iki yarım milyon kemi var ben aşağı sormuz bana, ben aşağı. Göşü geyen doğru gel ama. Göşü geyen doğru gel, semiz egen, hem kulağları bütün, bitti tukkan egen. Vallahi satıl egen bunu? Yok, bana belası var. Ben şu yanı dökü belası lan, şu vızı getip aldım. Bana şey? Ha, rastık. Ha, soğuluk. Bana şu balası egen bana. Bana şu birinci balası egen bana soğuluk tukkan egen. Bana bunu olsa, arkası turgen egizçiler ana şu? Ha, arkası turgen egizçiler. Ana, ana şey. Egizchil mana bu. Buni bolalar sotilib ketdimi? Ha, uni bolalarni sotib yubordim. Egizchilimiz qancha berasiz uni? Yo'g'on qo'yagan u ham juda. Buni ham shu 2 yarim kami bor. 2 yarim kami bor. Olasizchi, olasizga qiziqdim men, katta qo'yagan. Olani, ena balani 3 3 berishaveradi. 3 berishaveradi. Qo'chqara bolasi? Ha, bu endi tish buzdi bu. Endi tish buzdimi? Katta qo'yaganda. Mana hisori qo'yingizdan ham kattaroq ekan, ham yelkalari ham bor ekan.
Ne, bu yem uşağı xisarıge çatışken. Ce toz zemez, lakin çatışken. Onu koyumuz xisarıge mene. Şey. Tojikistonda. O'zimni qo'chqarimga qo'ygan mana shuni. Buni-ya? Ha, mana o'sha balasi, mana ko'rinib turibdi. Balasi endi 1 oylik bo'ldi. Mana qo'chqarcha, 1 oylikki mana balasi. Katta qo'shoyga qo'yilgan ekan. Xullas kelishilsa hammasi sotiladi. Narxlar yana bo'lamiz. 3 million kam bor, ozgina o'tib berishadi. Dehqon akamiz, hurmatli obunachilar. Bunisini 2.5 million kam bor ekan. Nargisi ham 2.5 million deb bir xil ekan-a. 2.5 million. Bularning yoshmi ular? Ikkalasi, bittasi baladan ajragan, bittasi o'sha bo'g'oz. Qaysinisi bo'g'oz? O'rtada turgan yana eng oxiridagimi? Yo'q, o'rtadagi. O'rtada. O'rtadagisi bo'g'oz. Necha oylik bo'g'oz endi bu? Shu 1 oy, 1.5 oyga tug'adi, o'z yilini tashlab qotdi. Bu jaydar ekan-a bu, ha? Buni jaydar ekan-a bo'g'oz. Jaydar, ha. Bo'g'oz bilan bunisi jaydar ekan mana, ikkita jaydari, uchalasi o'sha. Ikkidan kami bor. Bular ikkidan kami bor. Kelasi mana bo'g'oz bilan bunovi mana chekada turgan 2 milliondan kam bor. Yana bo'lamiz 3 million kam bor, mana ikkalasi 2.5 dan kam bor. Buni bolasi qancha endi? Bu ham 2 dan kam bormi? Buni bolasi sog'lig'imiz. Hammasi toza qo'ylar ekan jonivorlar. Bularchi qo'chqonlar. Qo'chqonlarga berishaveradi. Qancha berishadi? 2 dan berishadi. 2 dan kam bor bular ham. Mana shuni sizga zotiyam zo'r. Mana o'simi? Bu ham o'sha edilbaslar chatishgan ekanda xisorilga. Xisorilga. Mo'yinlari orqalari yaltiroq ekan. Ilchi jonivar. O'sha qaynatib bersa yaxshi effekt beradimi ekan? Bir o'z ma'lumot berib qo'ying. Qanchadan beri bo'g'oz qo'ydi endi? Qaynatib bersa, birinchida bo'kmaydi ekan qo'y. Bo'kmaydi. Yaxshi hazm bo'ladi. Shunisi bor. Ha. Bu masalaga chichoq nima havosi bo'kib qolyapti. Middasiga ham tegib qoladi deydi-ku. Middasiga ham tegadi. Qaynatib bersa yuvaradi. Yaxshi o'ziga oladi, ham yengil hazm bo'ladi. Yengil hazm bo'ladi. Ana shu hozir nechta bor? 2 ta, 4 ta, 6 ta, 8 ta qo'ymi? Bitta 8 ta, bitta 10 ta qo'y. 10 taga qancha berasan? Qancha qaynatasiz qurug'ini? Makka bilan bug'doydan. O'sha 4 tog'aracha nima qo'shaman? Bug'doy siniq sechka. 4 tog'ara kichkina to'g'ri kosadan kattaroqda makka 1 kiloligi ekanda boshda ha keyin bir 6 xovuz sho'lxa kepak bor hali mochka degani bor kepakni maydasi qo'shib aralashtirib beraman o'sha o'g'izi qaynagan bilan bo'lib ketadi o'zi qaynagandan keyin teng birlari ko'payadi ha mana mochkadan beraman qo'shib mana shunda ikkita qo'shib beraman ertalab kechqurun shu bilan to'q yotadi sho'lxa bular sho'lxa bu sho'lxa qaynagandan keyin aralashtirib berasiz ha qaynagandan keyin aralashtirib beraman u qaynagandan keyin qancha muddat turish kerak endi u nimamiz bug'doy makkalarimiz bitta qaynab o'chirib qo'ysa o'zini issig'i bilan pishib qoladi pishib ketadimi ishib ketadi o'zi ha ertalab kuni kechqurun qaynatib qo'yaman kechqurun kuni ertalab ha bo'ldi tushunarli o'zi ishi mana hurmatli obunachilar mana shu akamiz hozir adashmasam 3-chi 4-chi akamiz shunaqa qo'yib boqish ekan qo'ylar effekti qattiq ham yaxshi o'zgarar ekan mana qo'ylarimizni ko'rib turganingizdek eti zo'r quruq bersangiz ham chiqarib yuborar ekan haligi o'zida olib qolmaydi haligi axlatda chiqib ketadi axlatda ham tatti bo'lib suyuq bo'lib chiqib ketadi u foyda beradi manaqangi manaqa o'zi nimasi go'ngiga qarab turiladida buni jicha kuchaysa hali tatti chiqib anaqa bo'lib ketadi go'ngiga qarab berilaveradi kuchayib ketibdi bularni nimasichi ishtaha dori bir narsalarni berib turasizmi shu qurtini tozalaymiz albiyan vitaminlar qilib turadi albiyan beriladi ha endi hozir bularga masalan nima urug'qa qo'chqa qo'shadigan mahal kelyapti ha qo'shsa bo'ladi bular hozir qo'shsangiz hozir qochadi tayyor o'zi qo'shiladigan payt keldi mana avgust sentyabr oylarida qo'ylar qo'shiladi o'zi mana shu ikkalasi jaydar ekan qolgani mana bitta hisori bittasi chatishgan egizchilimiz egizchil so'ragan akalarimiz bordi mana kakras egiz aytibar ekan mana ola qo'yimiz ham juda zo'r ekan bu ham o'sha tojikistonni hisori qo'ylaridan shekilli nomeringizni ayting endi nomeringizni 90lik 90lik 556 90lik 556 28 28 telegram bor ha bor telegram nomerlari bor iloji boricha iltimos oladigan ishqibozlarga telefon qilsalaring maqsadga muvofiq bo'lardi o'sha telegramlar bor ekan oladigan akalarimiz bo'lsa aloqaga chiqsalaring adreslarni tushuntirishadi o'zlari gaplashib olasizlar xudo xohlasa ishqibozi bo'lsa mana bu yerda 2 ta, 4 ta, 6 ta, 7 ta. Umumiy 8 ta bo'layaptimi? 8 ta, 2 ta qo'chqarimiz, 10 ta qo'y. Xohlasalaring 2 ta o'yinlar, xohlasalaring 3 ta, xohlasalaring hammasini mana. Dehqon akamiz, hech qanaqa olib sotar yoki nima emas.
Biz kanalda görüp başlayın, alakaya çıkışıp koyu var diye şöyle bana keldik. Koçkarlarımıza bana yerlerse yemli diken paytaya gepti özü bana. Daha salgın düştü. Yemli birisi yine kattar olarak doğalısı. Şu hürmetli abunatçılar, videolarımızda kemçilik hatalar olsa uzun süreyemiz. Yok olmasa like basıp uskrizi komentarada kaldırın ve kanalımızı rivacı için iltimas şu akı ülkelerde şey, grupalarınızda padelistler kılıp kollayıp kodlayıp duruşlarına yarasa. Kursan bulalım. Şey, video ekranda ortasında padelistler tükmesi var. Strelka uçanı basıp imoga, telegramga yubarıp duruşlarına. Koyu olamız diken işi kovaz akılarınız olsa haberler bu kalışadı. Sizden bizden yakışlık giden bu kalanızı da kalasa. İtibarlayın için rahmet. Keyingi videosu yomkilerimizde görüşkünce.